Rossiya, Turkiya, Dubay. Chetdagi o'zbekistonliklarni ortga qaytarish davom etadi, Mirziyoyev aytdi. Hammalaring xabarlaring bor. Ko'p davlatlarda hali O'zbekiston fuqarolari bor. Biz hozir tizim bilan imkoniyatimizga qarab ularni baribir olib kelishimiz kerak. O'zbekiston orada maxsus charter reyslar uyushtirgan, yuzlab fuqarolarni ortga qaytarishga ulgurgan. Ammo hanuz chetda qolayotganlari ozmuncha emas. Olib kelishni boshladigan va reja qilyapmiz. Rossiyadan, Turkiyadan, Dubaydan va boshqa joylardan qayerda shu odamlarimiz ancha qiynalganlari bor. Shularni 11 mingga yaqini ancha qiynalgan. Shularni biz reja qilib, birinchi navbatda ularni olib kelish bo'yicha hamma choralar ko'ryapmiz. Chetda turli ish, yumush va tahsilda band O'zbekiston fuqarolarining soni millionlarga nisbat beriladi. O'zbekistonda koronavirus manbasi esa hanuz mamlakatning chetdan qaytgan fuqarolari bo'lishadi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning qayd etishicha, bu omil ham alohida inobatga olinadi, ammo ish davom etadi.